davlatimiz rahbari 8 mart xalqaro xotin qizlar kuni munosabati bilan mukofotlash to'g'risidagi farmonga imzo chekdi unga ko'ra mamlakatimizda aziz va mo'tabar ayol zotini ulug'lash ularning davlat va jamiyat hayotida tutgan o'rni va nufuzini oshirish xotin qizlarimizning oilalarda ma'naviy axloqiy muhitni mustahkamlash farzandlarimizni milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat ruhida sog'lom va ma'nan barkamol etib tarbiyalash yurtimizda olib borilayotgan tub islohotlarni muvaffaqiyatli amalga oshirish hamda aholi farovonligini yuksaltirish borasidagi ulkan xizmatlarni munosib qadrlash maqsadida qishloq xo'jaligi sanoat tadbirkorlik fan texnika innovatsiya ta'lim tarbiya sog'liqni saqlash madaniyat san'at va boshqa sohalarda alohida tashabbus ko'rsatib samarali mehnat qilib kelayotgan bir guruh ayollarimiz o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan yoshlar murabbiysi o'zbekiston respublikasida xizmat ko'rsatgan sport ustozi faxriy unvonlari fidokorona xizmatlari uchun mehnat shuhrati ikkinchi darajali sog'lom avlod uchun do'stlik ordenlari hamda shuhrat medali bilan taqdirlandilar farmonning to'liq matni va mukofotlanganlar ro'yxati matbuotda e'lon qilinadi